Mana aka, yomg'irlar, mana yomg'irni uvi ekanlar, o'ta qattiq yomg'ir bo'lyapti. Bugun chiqishimiz kerak edi, tenderga ham chiqishimiz kerak edi. Endi bu havoda tenderda yutib qo'yiladi. Bir 5-6 ta kamida, bir o'zi 30 ta, 40 ta заказ imiz bor shu vohani o'ziga. Tenderlarimiz uvib qoladi-da, mana vaqtda tenderlar bor, ichkarida ham bor навес imizda. Bularda somsa tenderlarimiz, uy tenderlarimiz. Mana. Abdumalik tenderlari. O'zbekiston bo'yicha новый bor taniydi. Qozog'iston, Tojikiston, Rossiya, juda ko'p joyda Abdumalik taniydi. Xudo xohlasa, Abdumalik birinchi bor mana shu YouTube, Instagram, TikTok gruppalarga birinchi Abdumalik tashlagan. Endi shu 2025 dan reklamachilar ko'payib ketdi. Men ota bobom shu tendir bilan shug'ullanadi. Ota kasb bizda. Любой Navoiydan so'rasalar, meni taniydi. Meni amakilarim, otalarim shu tendir bilan shug'ullanadi. Ota kasb bizda. Endi shu bildan chiqib qo'yamiz. Xudo xohlasa, Abdumalik tenderlari yaxshi, xudo xohlasa, telefon qilaverasizlar, olib borib o'rnatib berilaveradi, xudo xohlasa. Abdumalik zo'ri bizda, xudo xohlasa. Eskitdan Abdumalik tenderlari bor, xudo xohlasa. Biz ota kasb bizda. Biz eskimiz biz. Eskitdan shu hunar bilan, shu tendir bilan shug'ullanamiz. Biz bildan chiqib qo'yamiz. Abdumalik zo'ri bizda, aloqadamiz.